Pomidorcha, limoncha, go'shtcha. Boshqacha-da, индейский atmosfera. Rahmat. Birinchi bo'limda esa Kelinglar, do'stlar. Kessie shunday vaziyatlar Go'shtlar. bo'ldiki, Endi bizlar go'sht yeymizda, biz oddiy ovqat yemaymiz. tashlashdi oyog'ini. Yelmaymiz. Kartochka ko'rsatmagan edi. Yeymiz. Ruxsat bor, Faqat ruxsat go'shtli ham yeymiz. bor, zarbachi, zarbachi! Zarba ham bor. Ronald Araujo tomonidan yo'llandi. Endi Ronald eng qiyin pozitsiyada. Kelinglar, aziz qadrdonlar. Zarbani undan avval Futbol yomon ketyapti. Soat 1 da Liverpool bilan kim? PSJmi? PSG. Ollovi bo'ladi. Ollovi. Kim yutadi, nima deysizlar?